Shohrux Xon, Amir Xon va Anil Kapur Bollywood yulduzlarining qizlari qanday ko'rinishga ega va nimalar bilan band? Mashhur Bollywood aktyorlarining qizlari orasida otalari kabi kino sohasida faoliyat yuritayotgan, karyerasini muvaffaqiyatli davom ettirayotganlari ham bor. Quyida biz sizga shu haqda ma'lumot beramiz. Shohrux Xon va qizi Suhana. Suhana Xon Bollywood yulduzi. Shohrux Xonning yagona qizi hisoblanadi. U 2000-yilning 22-may sanasida Mumbai shahrida tug'ilgan. Aktyorning qizi Suhana diqqat markazida bo'lishni yaxshi ko'radi. Natijada u rejissor Zoya Akhtarning Archie loyihasida aktrisa sifatida debyut qildi. Suhananing Aryana ismli akasi va Abram ismli akasi bor. Amir Xon va uni qizi Ira. Ira Amir Xonning yagona qizi hisoblanadi. U aktyorning Rina Datta bilan birinchi nikohidan tug'ilgan. Ira bir paytlar musiqa bilan shug'ullangan. Aktyor qizini shu yilning yanvar oyida turmushga bergan. Saif Alixon va qizi Sara Alixon. Sara Alixon aktyor Saif Alixon va aktrisa Amrita Singhning qizlari hisoblanadi. U 2018-yilda ota-onasining izidan borishga qaror qildi va Kadiranat filmida debyut qildi. Keyinchalik u Simba Django War komediyasi suratga tushgan. Ikkala film ham muvaffaqiyatli erishdi. Birinchi kino kartinadagi roli uchun aktrisa film Afar mukofotiga erishdi. Sara 1995-yilning 12-avgust sanasida Mumbayda tug'ilgan va u Kolumbiya universitetida tahsil olgan. Ajay Devgan va uning qizi Nisa Devgan. Nisa taniqli Bollywood aktyorlari Kajal va Ajay Devganning qizi hisoblanadi. U hozirda tashqi ko'rinishini faol ravishda o'zgartirmoqda va katta ehtimol bilan aktrisa bo'ladi. Nisa 2003-yilning 20-aprel sanasida Mumbai shahrida dunyoga kelgan. Nisa Devgan kelajakda ota-onasi kabi kino sohasida faoliyat yuritishni yoki yuritmasligi haqida aniq ma'lumot bermagan hozircha. Ammo katta-katta sahnalarda otasi va onasi bilan birga-birga yuradi. Anil Kapur va qizlari Sonam va Reya. Anil Kapurning ikkita qizi bor. Sonam hozir Bollywooddagi taniqli aktrisalardan biri hisoblanadi. Uning ishtirokidagi loyihalar muxlislarning e'tiboriga tushgan. Bollywood yulduzlarining ikkinchi qizi Reya esa stilist va moda dizayneri hisoblanadi. Aktyorning ikkala qizi ham allaqachon turmushga chiqqan. Shakti Kapur va uning qizi Shradha Kapur. Bollywood aktyori Shakti Kapurning qizi Shradha Kapur 1987-yilning 3-mart sanasida tug'ilgan. Kino sohasidagi faoliyatini yoshligidanoq boshlagan aktrisa Boston universitetida tahsil olgan. Uning ishtirokidagi yolg'onchilar, yovuz, sevgi, hayot uchun loyihalari ko'plab tomoshabinlarning e'tirofiga sazovor bo'lgan. Bundan tashqari aktrisaning ijrosidagi filmlar chet elga ham sotilgan. Jeki Shroff va qizi Krishna. Bollywood yulduzi Jeki Shroffning qizi Krishna 1993-yilning 21-yanvar sanasida tug'ilgan. U rejissyorlik sohasida faoliyat yuritadi. Krishna yaqin kelajakda filmlarda suratga tushishi haqida aniq javob bermagan. Munna Bai, Sanjay Dutt va uning qizlari Trishala Ikra. Trishala Sanjay Dattning aktrisa Richa Sharma bilan birinchi turmushidan bo'lgan qizi hisoblanadi. Afsuski, Richa saraton kasalligidan vafot etdi. Ikroning aktrisa Manyata bilan turmushidan ikkinchi qizi hisoblanadi. Sunil Shetty va qizi Atya. Bollywood aktyori Sunil Shettining qizi Atya model aktrisa hisoblanadi. U 1995-yilning 5-noyabr sanasida Mumbayda tug'ilgan. Qahramon, Muborakan va Matichur, Chaknachur loyihalarda suratga tushgan. Atya Nyu-York akademiyasining kino sohasida tahsil olgan. Govinda va uning qizi Tina Narmada. Narmada yoki Tina Ahuja. 1989-yilning 16-iyulida aktyor Govinda va Sunita Ahuja oilasida tug'ilgan. U moda dizaynining kursida tahsil olgan. So'ngra
Кишори Намит Капур институты ва Лондон кино институтта актерлик курсын өткерген. О өзіні кино соғасыда хам сынап көрген ва брок ұрынышлары бесамар кеткен. Ma'lumotlar daryo.uz saytidan olindi. Bu ma'lumotlar uchun biz daryo.uz saytiga minnatdorchiligimizni bildiramiz.